Assalomu alaykum hurmatli musulmon birodarlar. Videoni boshqalar ham ko'rishni xohlasangiz, like va podpishcha knopkasini bosib qo'yishni unutmang. Hurmatli namozxonlar, O'zbekiston bo'ylab 2022-yil 5-aprel sanasi yoki Hijriy 1443-yil Ramazon oyining 5-aprel sanasida o'qiladigan namoz vaqtlarini eslatib o'tamiz. Ushbu ekraningizda ko'rinib turgan namoz vaqtlari O'zbekiston musulmonlar idorasi tomonidan tasdiqlangan. Hurmatli birodarlar, o'ylaymizki, video roliklarimiz sizu bizga manfaatli bo'ladi deb. Sizlardan iltimos qilib qolamizki, ushbu video rolikka like bosib, barcha mu'min musulmon birodarlaringizga yuborib qo'yishingizni so'raymiz. Sizlarga Allohdan o'qigan namozlaringiz qabul bo'lishini so'ragan holda, keyingi video roliklargacha xayrlashamiz. Barchamizdan Alloh rozi bo'lsin.